markaziy bank 2024 yil fevral oyi uchun iste'mol xarajatlari sharhini e'lon qildi tadqiqotda respondentlarning daromadlari ularning jamg'armaga moyilligi shuningdek kelajakdagi ehtiyojlari tahlil qilingan qayd etilishicha 2024 yilning yanvar oyida o'tkazilgan so'rov natijalariga ko'ra aholining kelgusi 12 oydagi iqtisodiy kutilmalari 3 chorakka nisbatan sezilarli darajada yaxshilangan xususan daromad va xarajatlar bo'yicha kutilmalari hamda jamg'arishga moyilligi oxirgi 3 yildagi eng yuqori dara ko'tarilgan so'rovda ishtirok etgan aholi vakillarining yetmish uch foizi kelgusi o'n ikki oyda daromadlari oshishini kutmoqda bu ko'rsatkich avvalgi chorakka nisbatan sakkiz foiz bandga yuqoriroqni tashkil etgan o'zbekistonliklarning aksariyat qismi mablag'larini uy joy ta'miri ta'lim avtomobil davolanish uy joy xaridi hamda maishiy texnika xaridiga sarflagan kelgusi oylarda esa respondentlarning o'n oltiyu o'nda bir foiz pul mablag'larini uy joy ta'miriga o'n ikkiyu o'nda sakkiz foizi ta'limga sakkizyu o'nda bir foizi avtomobil xaridiga sakkiz yarim foizi davolanishga o'nu o'nda sakkiz foizi ko'chmas mulkka hamda oltiyu o'nda ikki foizi to'yga sarflash niyatida